Qarasalarida uzoqdagi ayollarga tillardan osilgancha turarmishlar. Erlarini roziligin ololmaganlar ba'zilari sochlarini yularmishlar. Begingizni hurmat qiling ey ayollar, zibu zinat o'tkinchi bir xom xayollar. Rozi qiling shu bugundan eringizni, bilmasinlar o'tmishdagi siringizni, shirin qiling endi doim tilingizni. Ko'ksizga qo'ying ikki qo'lingizni. Begingizni hurmat qiling ey ayollar, mol-u dunyo o'tkinchi bir xom xayollar. Jannat ahli to'la bo'lsin ayollarga. Chek qo'yinglar o'tkinchi bir xayollarga, rozi bo'lsin sizdan doim erlaringiz, qolib ketsin shu dunyoda sirlaringiz. Begingizni qadrin biling ey ayollar, zibu zinat o'tkinchi bir xom xayollar. Osmonlarda tebranadi hatto yulduz. Yoz ham tugab barq to'kilib keladi ko'z, go'yo qishdek chaqib qoladi. Likey.